calls in for. Sağlık ya. Oh. Ano bitte çırıl koyunu kordum de. Çan alışım gapul berin. Ya ne iş bilekan o koyunu? Qimmat emas. Ataki 1 million. A xo'p boran ismimni cho'ntagidan olur. Rahmat. Voy, sağ aka. Shimiz cho'ntagida pul yo'q-u? Nima yo'q bo'ladi? Pul ana qo'lingda turibdi-yu. Yo'q-u pul. Bir yerga, bir yerga. Qani pul? Mana turibdi-yu, ko'rmayapsanmi? Ver. Bu yerda 1 milliondan ko'p. Mana 1 million. Bor endi, choy qo'y. Olasan ko'ynagini. Assalomu alaykum, sog'ing yaxshi keldingiz. Va alaykum, yaxshi o'tiribsan? Qornim ras ochdi, nima ovqat qilding? Siz yaxshi ko'rgan ovqatingizni qilib qo'yganman, osh. Voy, malades, ketdi ovqatlanamiz, yur. Hop, kecha osh. Mana, yoqimli ishda. Qani osh? Mana osh, ko'rmayapsizmi? Mana go'shtlarimiz bilan. Stop, stop, tushundim. Mana, 1 million. Voy, idishni o'rnatib qo'yibdi-yu. Hozir sizga oshingizni olib kelaman. Mana, salatlari bilan. Mazza qilib yeng. Onasini ham sen pul nimalar qilmaydi. Anuni qara u, mamini qara